Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Husanba.uz kanali muxlislari, e'tiborlaringizga bugun biz 2025-yil 26-mart hafta kuniga chorshanba, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchg'oq qishlog'idamiz. O'sha arzonchi ham o'ptimchi Akbar akani xonadonidamiz. E'tiborlaringizga sotiladigan buqalarimiz, hunojlarimiz bor. Sizlarga batafsil narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, sekin mana hunojillardan tashqariga olib chiqib ko'rsatishni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Akbar Ali, yaxshimisiz? Tan joningiz sog'mi? Charchamay. Endi buni vaziyatga qarab sekin-sekin tushuntirib bo'laveramiz. Tushuntirib bo'laveramiz. Endi necha bosh hunojinimiz bor, necha bosh novvosimiz bor? 4 bosh hunojin. Aha. 3 bosh novvos. Narxlarni bugun bomba qilamizmi? Pastga qarab sindiramiz narxlarni. Sekin ne'matlar. Ota sekin yechib olib chiqaverasiz, tashqarida ko'rsataveramiz. Ola qoralardan ekan metrda ham akib qo'yamiz. Metrda akib qo'yish kerakmi? Ha. Metrda siz olib kelaveramiz, biz ne'matlar bilan ko'rsatib turamiz. Mana ola qoralar akalar, ajoyiblari, ha. Voy jonivor. Taxmin qilaymi men, ha? 1.5 plus. Taxminimiz. Ha, bunachilar. Qanchaga bergan endi ne'matlar buni? Necha metrga bergan bu? 1.5 plus. 1.10 chiqmaydi, 1.5 plus. Qani bir metrda o'lchakchi qancha chiqargan? Ola qora rossiyskiy paroda. Paroda zo'r narsada, janavar. O'lchakchi qilib chiqib, chekkaga qilib chiqing, u yo'lovchi mashinalarga mishet qilmakda. Mana shu yerdan o'lchakchi. Xo'sh. Narina qo'shib chiqmabdi-ku, uni yonma-yon qilib, ha? O'lchakchi. Xo'sh. Shuni o'lchab qo'ying, uni tezlashtirib. Qani men yaqinroq boraychi. Akalar mana 1.7 ekan, 1.8 ekan. 1.8 ekan akalar mana. Hozir Malum o'zi yezyapti, qarang. Yezyapti, o'zi metrda bermayman deydi. Endi Akbar Ali necha pul bu xunojinimiz? Buni sherigi bor-da, sherigini olib chiqsinmi? Juplab narx aytasizmi? Ha. Mayli, sherigini olib chiqsin. Olib chiqarsa uni ham ko'rsataveraylik. Osillarni ham zo'r. Qara, voy jonivor. Oyilni ekan ha? Ha, osillarni ham sir qiladi, yaxshi narsa. O'zbekistonskiy. O'zbekiston firmalaridan chiqqan rossiyskiy paroda. Bunisi kattaroq ekan, 1.10 ekan buni bo'yi. Undan ko'ra go'zalroq. Buni ham osillarni ko'rsating buni ham. Akalar mana. Zo'r narsa bu. So'zkalar qalay bo'laveramiz, so'zkalar yaxshimi? Ajoyib ekan ha. Qizi sir qilaydi. Bunisi 1.10. Bunisi 1.7, 1.8, 1.8 deydi. Yana endi jupiga yetasizmi, yakka-yakka narxga yetib qolay ikkalasini, ha? Xo'p, jupiga yetadigan bo'lsak, necha? Ikkalasimi? Aha. Bo'lidan yetib qolaymi yana? Bo'lidan yetib. Bozor qilib, baland yetganning foydasi yo'q. Mollar qarang, ikkovi jupini mana. Zo'r narsalar ikkalasiga. Necha pul? Ikkalasiga 25 million. 25 million so'm? Ha. Kim qo'lga beramiz? 22 million beramiz. Yo'q, 22 ga qo'shamiz. 11 dan o'ylanmang. Yo'q, 22. Men uni yaqin bo'lidan yetib qo'ya oldim. Ko'p narx aytma, obunachilar o'zi biladi molni. Bo'pti, telefon qilib o'tib bersa, telefon qilib o'tib bera olaman desa o'tib berasizmi? Qilsa, hayrini o'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? Dastlabkasini qilib beraman. Qancha? 24 ga berasizmi? Yo'q, 24 ga beraman. Hayrini o'tib beraman. Hayrini o'tib berasizmi? O'tib beraman. Akalar, bittasi 1.8, bittasi 1.10. Akalar, ostilari zo'rda janavar, ostida qarang. Eng zo'r narsani. Ostilari zo'r, yaxshi. Rossiyskiy xunajinlarimiz endi. Alloh. Narxini mana aytib o'tyapmiz akalar, 25 million so'm kami bor. 24 ga beraman desam, hayrin o'tib beraman dedi. Yo'q, o'tib beraman hayrin. Alloh hali aytib olish ham yaxshi hali. Bo'ldi, gap yo'q. Endi bular olib kirib, narilarni olib chiqasa, mana ha. Sekin turib, belab turib. Akalar mana navbatdagi xunajinlarimiz. Bular ham xunajin mana ikkalasi. Bittasi qora ekan, bittasi ola ekan, ha. Endi qani buni metrini aytaymi sizga? Manosi 1.5. Manosi 1 metr beraverasizmi o'shanga? Beraveramiz metr. Bunisiga 1 metr qo'ydim men. Bunisini 1.5. Xohlasangiz metringiz bor, o'lchab ko'ring. Qani bir sinamoqqa. Metr tashlangchi bir ko'rakchi. Olasiga 1.5 dedim, Murodjon. Qani o'zimni o'zim sinab ko'raychi bir. Mana men aytdim, o'lchab mana. Mana ko'ryapsizmi? 1.5. 1.5 ekan. Mo'ljal bo'lib ketibdi. 1.5, bunisi 1 metr. Yaxshi narsalar bular. Akalar, endi narsa. Buni narxini, hop, bunisiga qancha beramiz? Qorasi. Qorasiga 8,5. 8,5? Ha, xayri bor. Xayri bormi? Ha, bunisi 9,5. Buni ham xayri bor. Bitta gapiraymi? Bunisiga 8 million beramiz, bunisiga 9 million beramiz. Ketdi mana o'g'lim. Bor baraka. Bor. Ketdimi? Xayri Bor baraka deymiz. Devordimmi? Indamay turibdi bu, ha? Nima deysiz? Bo'pti. Yo, rosti. Bo'ldi. Yo, hozir. Nima deymiz? Mana bunisiga 8, bunisiga 9. Bor baraka desam. O'ylantirib qo'ydi. O'ylantirib qo'ydi. Men narx aytgandan keyin Yo, indamay turibdi. Yo, beraverasizmi telefon qilsa? Telefon qilsa, obunachilar barakasini telefon qilsa kelishamiz. Akbar og'a hayratda degan savol O'ylantirib bo'ldi. qo'ydi. Meni. Bor baraka debdi, o'ylanib. Gapirib turaveramizda. Yo, endi siz hozir telefon qilsangiz, yo'q, bo'lmaydi, u gapirib qo'yaveradi desam. Yo, gap o'ylanib qoldim haqiqatdan. Ko'rdingizmi? Hayron. Законный bu. Akbar hali hayratda. Akalar, 8 million so'm, 9 million so'm. Katta o'ylanmasdan vodiy bo'ylab dastlabkasidan no'xta arqoni ichida aka. Ichida, no'xta ramzi ichida. U ramzi Aloqaga chiqaverasizlar. Aloqa uchun telefon nomerini eslatib o'tay. 91lik 138 85 11. Akalar, aloqaga chiqyapsizlar. Oldi qarang. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ketdi. Telefon nomerlarini yozib olinglar akalar. Endi akalar, mana Hunajinlar oq yelin ekan. Oq yelin mana. Ajoyib. Oq yelin hunajinchalarimiz bor. Qoralari ham oq yelin ekan. Haqiqatli. Jigar boso'raydan payt keldi, o'ylanmay tirs tirs tirs. Layklarni bosib qo'yamiz, erkakni ikki marta tirsilab turib qo'yasizlar akalar. Hunajinlar xonadonlarida turibdi-yu, chiroyli yetkazib berilaveradi. Dastavkalari tegin, arqonlari padarkasi bilan akalar. Padarka arqamsini nima qiladi? Akalar, endi hunajinlar ko'rdik. Endi xavfli vaziyat kelyapti. Buqalarga navbat akalar. Buqalarga. Buqalarni ko'rsatamiz, ha? Buqalarga. Qani akalar, xavfli vaziyatga tayyormisizlar? Buqalarimiz chiqyapti. To'polon qilyapti hozir akalar. Voy jonivorlar. Ola qorasi, qorasi, metrini o'lchaymiz, narxini gaplashamiz. Naringni olib chiqib olsa, ana olib chiqyapti. Qani buqalarimiz Ay polvon ham chiqyapti, ay polvon. Voy jonivor. Akbar og'a, nech pul? Qaysi pul? Metridan oldin narxini gaplashadigan bloger keldi mana. Nech pul? Bunisimi? Aha. 14 million xayri bor. 14 million xayri bor. O'ylanmasdan qo'yib beraman. 13 million o'ylanmay beraman mana. Zulkasi o'ylamayman. Kim nima desa 13 million so'mga o'ylanmayman mana. Bor bir aka, ma'qul kelmasa o'zim ham oldim. O'zim ham olaveraman 13 million. Berdingizmi, xursandmi? 13 ga bo'lmay qolibdi. 13 million so'mga o'zimga qoldimmi mana? 14 ga xayrini qilib beraman, to'g'ri. Akalar, 13 million o'zimga beraman yo'lida. Mana tutib. Berdingizmi Ne'matullo? Bo'ylarini taxmin qilib aytaveramiz. Biri undan bala. Xayrini o'tib beraman. Ketdimi o'ylanmasdan? Rodda. Akbar ali bering. Nimasi qoldi endi mana? Qo'shasiz. 13 million 500 ming so'm bo'ldi mana, xursandmisiz? 14 ga xayrini o'tib beraman. Dastlabkasini qilib beraman. Vodiy bo'ylab. Boshqatdan ko'ramiz shekilli, 14 ga xayrini qilib beraman deydi. No'xta ramsi ichida. Bu yo'llarida mashina ko'p o'taveradi ekan. Biz ko'chada shunaqa qilib mashina ko'p yuradi-da. Kim endi bu? Mana Farhodjon hoji kelyapti. O'tkazmaymiz. Ana hoji. Hozir to'xtaydi o'zi. Hop, Akbar ali, uni qo'ying, nech pul uzil kesin? 14 ga xayri bor. 14 ga xayri bor ekan akalar. Xayri bor. Kim qo'lni bering. Aloqaga qilsa 14 ga, aloqa qilib Akbar og'a o'tib bering, 14 ga xayrini qilib beraman, qilib beraman. Dastlabkasini qilib beraman. Bor baraka, o'ylanmasdan akalar mana. Bo'yi 1.10 plus akalar, metrda ham o'lchaymiz. Assalomu alaykum hoji. Xo'sh. Assalomu alaykum. Hoji buva. Farhodjon, charchamayapsizmi? Buqalardan qachon akilamiz endi? Hayitdangi sementallar keladi. Akalar tayyor bo'lib turasizlar, semental buqalarimiz hayitdan keladi. Mayli, omadingizni bersin. Xo'p, endi bu ketdi bu 14 ga 14 plus, ha? Narxi 14 ga xayr qilib berasiz. Xayrini qilib beramiz. Buni bo'yini metrda qani, metrda tashlangchi. Metrda tashlab ko'ringlar mana. Qani bir metrda o'lchangchi. Metrda o'lchab. Hoji yordam berib yuboring endi shuni bo'yini o'lchashga. O'lchaverak. Mana qirtat mana. Qani jonivorda. Akalar 1.10 1.12 ekan, ha? 1.12 1.12 ekan, 1.10 1.10 olaversin. 1.10 plus. 1.10 ga ham olaversin. Emas metr uni. 14 million so'mga xayr qilib beradi ekan akalar. Endi bular endi buni bo'yi bu 1.5 plus bu. 1.10 ga yaqin buni bo'yi. Qani o'lchakchi? 1.5 plus ekan, 1.6 chiqyapti. 1.7, 1.5 плюс. 5 ekanda. 1.5 ga beraversin. Bunisini 1 metrga beraverasizmi? Ha, mayli. Deb o'zi 1.5 ham chiqsa kerak-ku, ha? Qani Farhodjon bir o'lchaychi ana shuni. Aylantirib. Ha? Yo'q, uyda molga chamalab ko'radi-da. 1.4 ekan. 1.4 ekan. Xo'p, ana ketibdi ko'z anani minus qilyapmiz, buni plyus qilaverib 1.5 ga olaverib, hop, mana shu biror marta shu Akbarjonga bonus. 2.20. Ha, bo'ldi. 1.5 ga olaveringlar, olani. Ana shuni ham 1.5 ga olaveringlar, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Nech pul? Gapiring. Olasiga. Mana shu olasigami? O'ylanmasdan. 12.5. Astoydil. 12.5 deyman. 11 million so'm beray. Yo'q, 11 tushmay qoladi. 11 million so'm astoydil. 11 tushmay qoladi. Ketdimi? 11 qo'shadi. Keng bo'pti. Xotirjam 11 million 500 ming so'm baraka ketdi o'ylam. Meni bitta gapiraymi? 12 ga ketdi. Yo'q, 11.5 ga berasiz, ketdi. 12.5 yo'q, 12 ga berdim mana, dastlabki ichida. Hoji biray nima? Nuqtasi ham ichida mana. 11 million 500 ming so'm berasiz. Ha, olasiga. Ko'p etmadimmi hozir? Yo'q, voy, ko'p etmadim emas, ozgina etiga o'tib berasiz. Ha, etib yaxshi mana. Yo'q, mayli buni sal suyuq olish shu. Hech bo'lmasa 200 ming so'mlik kepak yeyish kerak-da bu. O'shani nimasi o'tib beramiz, kepatkini o'tib beramiz. 11.5 ga bu qo'shsa berasizmi 11.5 ga? 12 ga o'tib beraman. Yo'q, 11.5 ga qo'shsa berasizmi? 200 kamaganda, 200 kamagan. 12 ga o'tib beraman. Bor baraka, akalar 12 ga o'tib beraydigan bo'ldi mana shu. Ola qorasini. Endi qorasiga necha pul beramiz? Qorasigami? 14 da xayri bor. Qanaqa 14? Akbar og'a, kelishtirib ayting. O'ylanmasdan 13 million so'mdan. Men bulardan aytaymi? Ha, bo'ladigan. 13 ta bo'ladigan. Yo'q, 13 ga tushmay qoladi. 13.5 ga beraman mayli. Men tushyapman-ku ana. Aytganman. Bizchi biz. 13 million 200 ming so'm beramiz. 13.5 ga dastlabki ichida. 13 million 300 ming so'm beramiz. Xayrini o'taman, xayri bor. Xayri bor, xayrini o'taman. Bor baraka, akalar mana 13.5 ga xayri bor. So'raysizlar-da, so'rasalar chiroyli qilib o'tib berib. Mana hamma yo'q, yaxshi polvon, qarang, polvon narsalari yaxshi bu qo'miz. Prosta icha tarbiya talabda endi hozir qishda molida. Qishda moli. Tarbiya talab, qishda moli. Unjara yem-pim yeb tursa o'ziga kelib qoladi akalar. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91lik, aha, 138, aha, 85 11. Akalar, aloqaga chiqyapsizlar. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor akalar. Nuqta orqali padarka. Ort kamiga ham olmaysizlar, qo'ldan kelganini shu deydi. Yeb ichishiga garantiyasini beramiz, yeb ichishiga ham. Aha. Yeb ichishisi boshqasi garantiya. Akalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoq qishlog'ida akalar. Meni uyim mana shu uy meni uyim bo'ladi akalar. Bu qo'shnimning uyi. Kelasizlar behijolat. Mana Baraka she'dab turibdi. Liboy payt kelasizlar Puchqoqda Baraka joyi. Mana shu yerda pitagimiz akalar. Bu tarafida meni uyim, bu qo'shnimning uyi. Yashirmaymiz, mollarga garantiya, sog'ligiga javob beradi. Kelaverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat.